Do'stlar, hammaga salom, sizlar bilan man Stronchik va bugungi videomizda biz kim, ya'ni yuguruvchi va bu, xullas kalom, men Janob Otabek bilan xullas poyga o'ynaymiz, ya'ni kim o'zishga. Qani, olg'a! Ulgur, ulgur, ulgur! Ha, ulgurdim. Eplolmaysiz, Janob Otabek. Omadni qaranglar, do'stlar, omadni mana shunaqa bo'ladi. Bu Adinasi. Xullas kalom, bu keyinlar bu duasi bo'lsin. What up? Voy, ko'ryapsizlarmi, blok ustida. Omadni qutisi bu. Endi man shu yerda sharmanda bo'lmasligim kerak. Bu Pojo Launcherda o'ynayapmiz. Kimga qiziq bo'lsa, bemalol. Mana Janob Otabek deb qo'ygan. Bu Janob Otabekning serverlari. Va yes! Janob Otabek. Voy, voy, Janob Otabek. Qani, 1 2 3 ketdi. Yo'q, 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 yo'q. Do'stlar, ko'rib turganingizdek, bu server emas, bu server albatta. Atterno server o'zlari qurganlar Janob Otabekni. Bu degani u kishini videolarida qatnashmayapti. Бля, sharmandaman, sharmanda. U kishi video olmayotgan bo'lishlari kerak. Shunga men o'zim olib qo'ya qolay dedim-da. Do'stlar, shu uchun men o'zim olib qo'ya qolay dedim degan. O'zim olib qo'y, bilib qochishi nima bo'ldi? Janob Otabek o'sha yerda nimadir qilyaptilar. Portlatdilarmi deymanda. Shuni man ham shu xayoldaman. Qani? Yo, Adinas? Yo, bir chalg'itamiz, do'stlar, chalg'itamiz. Bu Adinasi. Demak, biz burchakdan borishimiz kerak, keyin tirik qolamiz, do'stlar. I'm not. Yuguruvchi qolib bo'ldi, do'stlar. Endi menman. Ya, I'm not. Okey, jali. Ya, nahoy bilan o'tib ketyapman mana. Bosing. Xullas kalom, mana ko'rib turganinglardek o'tamiz. Sharmanda bo'lma. Nahoy bilan. Bir rahmat sizga, Janob Otabek. Sizni juda ham baquvvat. Voy, yugur, yugur, yugur. O'sha bilaman qayerda to'xtashlarini, bilaman-da. To'xtadilar, bildim nima. Bildim, do'stlar. Janob Otabek har doim shu yerda to'xtab qoladilar. Nima bo'ldi? Boshdan kelyaptilar. Qanilar? Qanilar u? Internet yaxshimi? Yo, internetim zo'r joyga ketdi. Nima balo? Voy, Janob Otabek, bo'lmaydi. Keyboard ham ishlamayapti. Keyboard ishlayapti. Endi men yuguruvchi bo'laman. Qani ko'ramiz. Yana hozirgiga o'xshagan o'qib qo'ygunimcha. Aha, o'ting. Aha, bo'ling. Ye, yo, ha. Qani? I'm not. Ey, Janob Otabek, men bilan tenglashmang. Hozir internet ozgincha qotdi-da. Bo'ldi, Janob Otabek, siz ham omin bo'ldingiz. Ya'ni tamom. Oh, mana kelyaptilar. Va. O'zlarini taylab qo'ydilar. Bular bu juda mazza. Bu u kishini azoblash deyiladi. Va manyak. Это мой manyak. O'ting tezroq endi. Ochman, och. Biling. Yo'qoling. Kelishlari kerak. Bo'l. Vau, erta tamu, erta ku. Oz qoldi, do'stlar. Tuzoqlarning hammasini ishga tushirishimiz kerak edi, lekin u kishi mendan avval shunaqa bo'lgani. Bo'ldi, u kishi tamom. Endi biz bu yoqqa o'tamiz. U kishi TNTlar orasidan. Yo. Yo'q. Manyak. Siz u yoqqa, men bu yoqqa. Ya, ha. Atako. Wow. Yana men. Это мой. Do'stlar, yana hozirgiga o'xshab. Janob Otabek. Atapa. Yo'qol. Turibdi. What the fuck, sharmanda bu, sharmandalik bor-ku. Yoniga kelib sharmanda-da bu. Bile. Bile, men nima buni qilaman? Bilmayman o'zi. Xullas kalam, do'stlar, mana unday qilamiz. O'rganinglar, o'rganinglar. Akkalardan o'rgan. What up? Va. Va. Ha bo'ldi. Tamoy. Takoy, no, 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 no. Men bu bilan yolg'iz qoldirmayman. Janob Otabek. Janob Otabek, Janob Otabek. Молодец. San nunoqsan bor-ku, bilasanmi shuni? Nunoq, nunoq, isqir. Bo'l, молодец. Endi men nima qilishim kerak? Shunchaki bu yoqqa. What up? Jonim o'zi kam bor-ku. Bo'ldi, suvga aylandi. Nima? Qanday? Qanday qilib? Aslida bu serverda menimcha ko'p kishi o'ynash kerak edi, do'stlar. Shunga ozgincha montaj qilib olishimiz kerak. Skinimga umuman e'tibor bermanglar. Qani Janob Otabek siz? Olg'a? Yo, yo, yo. Olg'a? Da, burchakdan o'tamiz. Bu yana olib do'stlar. What up? Nima? Mana, bo'ldi. Endi do'stlar, polni gapga o'tamiz. Va o'shigacha biz Men lo'q deb o'yladingizmi? Men lo'q emasmasga o'xshagan. Vau, darajalarni. Bo'ldi, tushundim, tushundim ey. O'rgatmang ey. Va u kishi kelgunlaricha biz men u kishini bilaman. O'lgurmadim. Bu serverda ancha odam bo'lishi kerak edi. Lekin mayli do'stlar. Serverni it manzilini ham qoldiraman. U onlayn bo'lgan paytda kiringlar maslahatim. What up? What up? What the fuck? What the fuck? What the? Ada. Это Janob Otabek king. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. What up? Маньяк, маньяк, это мой. Yeah, yeah, yeah. Ah! Menga ham kreativ beringlar. Mana bir maza qiling, uchay. Mana uni orqasida u kishi kirmayaptilar ham, nima bo'ldi o'zi? Bunga to'xtanglar. Chat 3D yo'q. Debug FPS'imiz necha o'zi? 20 FPS. Ya, eng no'noq telefonlar ham buncha ko'tarmaydi-yu. Chat ishlamayapti, keyboard ishlayapti. Yo, mana Shahram Janob Otabek bilan. Janob Otabek, hozir sizni ko'rib o'ldiraman. Tezroq kel. Bittaga bitta yo'li bor. To'la. U kishi kirdilarmikan? Это мой? Adamaylik, keyingi maniak yutdi deb hisoblaymiz. Tabda va do'stlar, tabni bossanglar nima bo'lishini ko'rdinglar. Xullas shunaqa. Vau, это мой, это мой. Yutolmaydilar de mana voy, men shu tuzog'imni nima qilyapti o'zi? Buni qanday yasaganlar tushunmayman. Mana yutdi dedi, demak, nima bo'ldi? Menga ham kreativ beringlar, kreativ. Бля, креатив, это мой креатив. Nima? Vau. Ой, зимний бомж, это зимний бомж. Ha. O, janob Otabek. Ming ikki, wow. Janob Otabek xullas kirmadilar do'stlar. Hammaga xayr. Sizlar bilan men Stronchik bo'ldim va sizlar bilan. Va u kishi yo'q. Mani signalim o'chibdi. Xullas hammaga xayr. Sizlar bilan men Stronchik bo'ldim. Stronchik emas, Vabzo. Avvalgi kanalimni ismi yodimdan qolib ketdi. Xullas kalam hammaga xayr do'stlar. Sizlar bilan Vabzo bo'ldi.